Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan doktor Jonzoqov. Bugun biz siz bilan bolalar burundagi go'shtni uy sharoitida davolash mumkinmi? O'zi u aslini olganda qanday davolanadi va nimadan kelib chiqadi? Mana shu haqida gapirib o'tmoqchi edik. Biz bolalar burundagi go'sht haqida juda ham ko'p mavzular qilganmiz. Ya'ni burundagi adenoid haqida juda ko'p mavzu qilganmiz, juda ko'p video qilganmiz. Undan ortiq video qilganmiz, lekin shunga qaramasdan turib, yanada juda ko'p savollar bo'lyapti mana shu bo'yicha. Sababi burundagi go'sht bu har 3 ta boladan bittada uchraydi. Bu shaxsiy tajribam. Masalan, 100 ta bolani agarda ko'rsam, 100 ta boladan demak 40 tasida, 30 tasida burundagi go'sht, ya'ni adenoid katta bo'lib turadi. Ya'ni 3-4 darajada operatsiya qilinadigan darajada bo'lib turadi. Biz hozir shu haqida gaplashyapmiz. Kichkina burun orqali nafas olishga xalaqit bermaydigan adenoid haqida gapirmayapmiz. Biz katta adenoidlar haqida gaplashyapmiz. Demak, bizga juda ham ko'p savollar bo'lyapti. Doktor telefon qilib demak aytishadi, doktor, uy sharoitida yordam bering, qanday qilib davolasam bo'ladi bolamni? Sizga olib kelishga sharoitim, imkoniyatim yo'q. Azizlar, bizning sohamiz shunday sohaki, biz faqatgina ko'rib, aniq ko'rib ayta olamiz. Shunday vaziyatlar bo'lgan, bolam burunda go'sht bor degan. Ko'rgan paytimda qarasam, bu bola allergichni bola. Burunda umuman hech qanaqa go'sht yo'q. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. So'rasam, ertadan kechgacha o'sha har kuni deyarli, har kuni hozir lavash, burger, hot dog yeydigan bola. Umuman damashdan ovqat yemaydi. Undan tashqari chupa-chups, chipsi, kola deyarli har kuni ichadi. Sababi ota-onasi shu ishni qiladi. Otasi va onasi har kuni uyda kola ichadi. O'sha anolar 0.5 litrlik kola uyda deydi bir bloklab turadi. Kerak bo'lsa 2-3 blok olib kelib qo'yamiz, shtobi o'zimiz ichishimiz uchun va uni ichgandan keyin bolalarim ichadi. Demak, albatta bilamiz, bu demak shakar insonni o'rgatib qo'yadigan, demak eng yomon hozirgi holatda 21-asrda eng yomon bir mahsulotlardan biri hisoblanadi. Ya'ni saxaroza, oddiygina saxaroza. O'sha sun'iy olingan saxaroza shunaqa qilib o'rgatib qo'yadi. Demak, bunaqa holatlarda aynan telefon qilib, doktor, biz qachon bizga yordam bering onlayn desangiz, men sizga yordam bera olmayman deb aytaman. Chunki bu soha aniq ko'rilish kerak bo'lgan soha. Hozir sizga birorta bir dori aytsam, u men o'ylagan diagnoz bo'lib chiqmasa, siz farzandingizni faqatgina jigarini ishdan chiqargan bo'lasiz. Boshqa hech qanaqangi demak funksionalligi bo'lmaydi. Balki bolani burni to'siq qiyshiqdir. Balki bolam burnida go'shti bordir. Balki boya aytgandek polipi bordir. Balki bolam burnining ichiga nimadir tiqilib qolgandir. Shunaqa vaziyatlar ham bo'lgan. Inorodniy telo turib qolgan, 6 oylab, 3 oylab turib sasib ketgan holatlar ham bo'lgan. Burniga o'sha kichkinagina tangacha o'sha nima deydi uni? O'yinchoq tangachalar kirib qolgan vaziyatlar bo'lgan, shunday vaziyatlar bo'lgan. Demak, burnining ichiga chakki kirgizib olgan bolalar va o'sha qotib ketgan burnining chakkisi. O'shani olib berganmiz, qotib qolgan u chakki. O'shani olib berganmiz bolalar burnida. Uni saqich, jvachka kirgizib qo'ygan holatlar bo'lgan. U ham sasib ketadi, u ham nafas olishga xalaqit beradi. Va ko'rganimizdan keyin aytamiz, bu bolaning burnida unaqa holat yo'q ekan, bolaning burnida go'shti yo'q, bolaning burnida nafas olmasligining sababi mana bu narsa deb aytganmiz. Yaqinda ham o'sha avtomat yoki pistoletni dumaloq o'qchasini olib berdim yaqinda bitta bolada. Misol uchun shunaqangi holatlar bo'ladi. Sababi bu o'sha bolani o'ziga xosligi, yoshning o'ziga xosligi. U tinmaydi, uni ko'radi, buni ko'radi, uni ushlab ko'rgisi keladi, buni ushlab ko'rgisi keladi, qiziq burniga tiqib ko'radi, qiziq og'ziga tiqib ko'radi, qulog'iga tiqib ko'radi. Bu narsalar qilib ko'rgandan keyin albatta u mana shunaqangi holatga duch keladi va bu holatda biz unga yordam berishimiz kerak bo'lgan jihati bu faqat ko'rib ayta olamiz. Ko'rmasdan turib, azizlar, biz ayta olmaymiz. Shuning uchun ham uy sharoitida qanday qilib davolasam bo'ladi degan savolga yo'q javob. Uy sharoitida adenoidni uy sharoitida umuman davolab bo'lmaydi o'zi odatda.
uni yuvish kerak burnini doimiy ravishda, agar katta bo'lsa adenoidi. Demak, burniga gikaz qo'yish kerak va albatta o'sha ovqatini to'g'irlash kerak. Damashq ovqatga o'tkazish kerak, kola, fantalar kamaytirish kerak va hokazo. Bu narsa oldimizga kelsangiz, biz sizga bafurcha tushuntirib beramiz. Qanday qilib buni davolash kerak, qanaqa usullardan foydalanish kerak, qaysi tomondan borish kerak, nima qilsa yana qaytib o'smaydi. Agarda juda katta bo'lsa adenoidi, biz tushuntiramiz. Agarda oldirmasangiz, mana holatlar duch keladi bolada. Mana asoratlar paydo bo'ladi. Agar oldirsangiz, mana holatlardan siz o'zingiz asrab qo'ygan bo'lasiz bolani. Yoki o'sha lazercha deymiz, sizlar tillaringizda, oddiy xalq tilida biz shaver anatomiya usulida olib beramiz deb ko'rsatamiz, jarayonni qanday qilib olib beramiz, nima qilamiz, reabilitatsiyasini aytamiz, qancha kun bo'ladi, nima qiladi va hokazo. Xullas, professional, bafurcha tushuntirib, chiroyli qilib beramiz. Eng muhimi, bizga sizni farzandingiz sog'lig'i muhim. Mana shu narsa muhim, ya'ni bola to'liq aktivni oldingidek o'sha burunda toki go'shti bo'lmagungacha bo'lgan holatdagidek o'zini his qilsin. Biz shu tarafdorimiz. Shuning uchun ham azizlar, agarda yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, sizni farzandingiz burun orqali yaxshi nafas olmasa, eshitish pasayotgan bo'lsa yoki chaqirgan paytingiz birdan qaramasa, tish qatorlari buzilayotgan bo'lsa, tish qatorlar buzilayotgan degani nima degani? Tishlar qiyshiq o'sadi. Birinchi navbat. Ikkinchisi, mana bu jag' yoki oldinga ketishni boshlaydi yoki orqaga ketishni boshlaydi. Juda ham qo'pol ketishni boshlaydi. Bunday qilib jag' kichkina bo'lib qoladi bir xillar agar ko'rgan bo'lsangiz. Chunki o'sha adenoid og'iz orqali nafas olmaslik natijasida mana tish oldinga qarab siljiydi. Yuqori jag'dagi tish. O'sha hisobga jag' simulyatsiya bo'lmaydi demak, tabiiy holatda simulyatsiya bo'lmasdan demak kichrayishni boshlaydi. Shu uchun ham azizlar, yuqori ta'kidlab o'tganimdek, agar sizda ham mana shunaqangi muammolar yuzaga kelayotgan bo'lsa, sizni farzandingiz 5 yoshgacha yoki 8 yoshgacha yoki 10 yoshgacha bo'ladigan bo'lsa va u burun orqali yaxshi nafas olmasa, kechqurunlar xurrak otsa, srochni bizga murojaat qiling. Biz sizga bunda yordam beramiz. Murojaat qilganda ham farzandingizni olib keling. Bizning manzilimiz Samarqand shahar Ablason больница orqa tomonida pivozavod bilan tutashgan joyi bor. Aynan o'sha yerda Medfas degan xususiy klinika. Mana shu yerda hozirgi o'sha dunyodagi zamonaviy texnologiyalar bilan ta'minlangan butun mana shu chet elda, Yevropada, ayniqsa o'sha Yevropada juda ham ko'p ishlatiladigan современный demak o'sha endoskopiya usulidan foydalanib farzandingizni ko'rib, aniq nima ekanligini aytib beramiz. Azizlar, sizning sog'lig'ingiz siz uchun muhim ekanligini yodingizdan chiqarmang.